Kim Abdulaziz aka? U kattalas aytgan odamga bormaysan-da. Mana shu yerga borsan, bor. Ma. Ha? Bor. Qaysi yiqitsa farqi yo'q, halol yiqitsin, kesin olimga. Kel ikkalak, ikkalak bir soatdan beri kutibdi. Jo'ra-ku. 400 minglik savob, hurmatli obunachilar. Ikkovga boshqa qo'ysin. Ikkalasiga boshqa joydan kelsin, bor o'tir. Gapirsam yo'llasin, bor o'tir. Hay. Chop. Kim ismi? 400 minglik, 400 minglik. Kitobdan Zafar polvon. Qo'yib olsin. Ozod polvon Oqchovda. Boshlanishi. Katta polvon 300 ming so'm. Kim bo'sh? Bakov, bor endi. To'xtab tur. To'xta, ey, bu qara. Ey, polvon, bu yoqqa, ey. Ma. Bakov botir qaranglar. Ismingizni bilmayapman, ma. Mana olishtirdi. Ana shunga olishtir. Bola ko'rsin, tiqilib qolyapti. Bitta shiyla tomosha bo'lyapti. Mana shunga kurash. Bo'ldi, ey, yoqqa o'tma, o'tma. Mana shunga kurash. Mana bu yog'i normal bo'lyapti. Menga palon juri. Ey, u bola birinchi marta kurashib dedi, nima qilasan bir joyni tirama berib. Ke. Mana hurmatli bloger, hurmatli obunachilar, tomosha qilasizlar, kurash, kurash xodimlari. O'zlaringiz bilib baho berasizlar. Maktab o'quvchisi mana shu bolalar. 9-sinf. O'zimni mahallamdan. To'xta, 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 to'xta. Bo'ldi, qo'yaman, o't. Chiroqchi Maksim Gorkida. Alibek polvon. O'zimizda mahalliy polvon. Asilbek polvon. Halol. Oyoq qimirlatay oyoqda, ey. Ey, ey. Bo'ldi. Hozir qulab qo'ydi. 89'lar bana ikkalasi yiqitisholmadi. Ikkoviga ilk ko'rganlarni bor ikkov. O'zimizni mahalliy polvon Salim polvon Asilovning o'g'li. Kichkina Asal, kattasini ham olishtiring hozir. Bu Maqsim Gorkidan, Chiroqchidan. 400 ming so'm boshlanishi. Ko'rish. Borki. Chatangni yeyishda keyin men ko'rsataman kim buni olishni. Tez. Bu yoqqa kel. Yakkamovdan Shahboz polvon. O'ng qo'limda. Chiroqchi Komsomoldan Xo'jabjabor. Asadbek polvon. Klinchka Putin. Bitta qarsak ursin 500 ming so'm. Borib kurash, bor. Chesti yiqitmasa bir so'm ham bermang ikkalasiga. Hozir, hozir. Kim bo'sh? Hamma pul. Kurashsin. 400 ming zot aytganman. Bakolni o'zi olib borib olib beradi. Arqaraqa o'tiribdi polvon, arqaraqa o'tirib. Mana shunday yiqitsin, qo'yaman yana. Mana shunday kurash. Shayton-ku bu. Kurashadi. O'zim ko'rdim. Kurashadi. Ey. Yo'q. Yerdan yo'q zot. Bu yoqqa kel. Managa kurashdi. Nariyoqqa torting, mana shu yerga kurash. Bur. 500 ming so'm mana shu ikki zot. Palonga. Halol. Halol. Ey, to'xta, to'xta, ey, ey, taqima bir-biringga. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa kel, ey, ikkalang ham bu yoqqa. Ey, bu yoqqa, bu yoqqa olib keldi. Aqchavalik polvon bu yoqqa meni oldimga. Bu yoqqa kel, ey, bu yoqqa, bu yoqqa. Ey, to'xtay, yig'ishtir. Kim nima desa desin. Ilmiy ham kelamiz, kamera ham kelamiz, mana shu yerda yig'ishdi. Bitta narsani bundan ortiq ish bo'lmaydi. Qo'lingni siltasang ham mayli. Hech kim rozi bo'lmaydi, yiqilib, chetga yiqiladi. Bu yoqqa. To'xta. Bu yoqqa mehmon, bu yoqqa. Bu yoqqa. Bering zoti.